O mənə hazır siz biz məşə yaşlıgimizden təlim olan imamlarımı, damlalarımı, həmməsini başlayıb 80-90% şu ilimliler Sovet dövrüden çıkan adamlarda. Mənə 30 yaşdan pəsi Sovet dövrünü görməyəndə hazır ki yaşlar məsələn. Şu kattalar aytışadı, Sovet dövrüdə rozanı açdırardı, namaz okutmardı, onda yıkılardı, bunda yıkılardı. Hazır mənə asançılı gidip şükür kılıp, şükür kılış gerek deydi. Yani biz hem şükür kılamız. Lakin biz o şüphelerde, o nimelerde körme geldiğimiz için bizge hazır ki manaşı şaraitem kandaydır kemlik kılıyatken bir okşap şu içimizde kanda demokratiye karşı bir narazilik var. Şunu biz kanday tohtatsak oladı. Kanday mertlenet veririz. Cüde, acayip savol, doğru mülahaza. O'sha yangi mustaqillik bo'lgan paytimizda dini vaziyatni hali isloh qilish, dastlabki ta'limotlarni berish, musulmonchilikni fikriy ma'noda, ilm ma'nosida saviyasini oshirish uchun harakatlardan norozi bo'lib, bir jamoat chiqib, o'sha aynolloh degan savollar berishni boshladi, demokratiya kufr degan gapni gapirishni boshladi. Bu gaplar o'sha ummatning kelib turgan vaziyatini hisobga olmaslikdan kelib chiqdi. Boshlarining ichida shunaqa holat bo'ldi. Vaholanki biz yaxshi tomonga qadam tashlagan edik. Allohni yo'q degan, bosim o'tkazib turgan e'tiqod, din, millat, qadriyatlarga tariximiz, tilimiz, harfimiz, hamma narsamizga tajovuz qilgan, zulm qilayotgan mustabid tuzumdan qutulib bir qadam oldinga tashlagan edik. O'sha qadam tashalganini sabotaj qilindi. Siyosiy til bilan aytganda. U yaxshi natija bermadi. Chunki juda ko'p yoshlar qamalib ketdi, juda ko'p ulamolar tazyiqqa uchradi, asarlar, tarjimalar to'xtab qoldi, ilmiy faoliyatlar to'xtab qoldi. Hazrat Rahimahullohni 91-92 yillarda rejalari bor edi. O'sha rejalardan bittasi masalan bir qanchasiga erishganlar. Misol uchun deylik, ta'lim tizimini ma'rifatda diniy ta'lim jarayonlarini isloh qilish uchun katta qadamlarni tashlaganlar. 20 yillab Sharh Mullani o'qimaydida endi tezda mutolaasini chiqaradi, Ahkomul Qur'on kiritilgan Sobuniyning kitoblari. Keyin Manhal Hadis ajoyib bir Misr ulamolari tomonidan uslub hadislarni tushunish, tafsirlarni kiritganlar, usullarni, hadis mustalahlarni kiritganlar, bu juda katta harakat. Keyinchi etapda aytgandilarki, masalan, mahatlar tashkil qilish, Buxoriy nabiralari degan bir ilmiy institut tashkil qilish. Bunda nima qilamiz? Imom Buxoriyning sahih to'plamlarini bu o'qishga kirgan odam yodlaydi. 5 yillik kurs bo'ladi, yodlaydi. Yodlagandan keyin 5 yil ichida Imom Buxoriy to'g'risida yozilgan sharhlarni hammasini ko'rib, hammasini o'rganadi. Buxoriy haqida savol bersa, taqqillab tashlaydigan 5 yilda butun dunyodan ulamolarni olib ketib o'qitmoqchi bo'lgan. Masalan, Marg'iloniy nabiralari deb hidoyani xuddi shunaqa qilmoqchi bo'lganlar. Maturidiy nabiralari deb aynan shu tavhidni yoki ta'vilot ahli sunnani o'rgatadigan mutaxassislik. Alovuddin Kosoniyni badoiyisini bularni hammasini rejalashtirgandilar. Agar shu reja bo'lsa, 5 yilda O'zbekistonda hizb uyoqda tursin, salafiy burnini ko'tarolmaydigan bo'lib qolardi. Hizbi salafiylikni kiritishda siyosiy motiv bor, siyosiy motiv. Buni ichkarida yurib, hizbiy bo'lib, salafiy bo'lib yurganlar bilmaydi bular. Bilganda bu ishni qilmas edi. Bular o'sha o'zi bilmagan vaziyatda din dushmanlarining armiyasida askar bo'lib xizmat qilyapti. Nimaga? Bizni ichimizda ahli sunna val jamoaning asos dalillarini ularga ko'rsatib qoladigan yetarli kadrlar yo'q.
bu o'sha eng katta muammolardan. Yo'q edi. Qadra shuni o'ylayotgandilar. Keyinchalik biroz bo'lsa-da ularga qarshi raddiyalardan xalqni ko'zi ochildi, ko'rinib turibdi. Shunaqa holat. Endi kadr yetishtirmaguncha ba'zi masalalarda gapirish biroz ertalik qiladi. Siyosatni bilmagan, biroz fikri keng bo'lmagan odam bu narsalarni o'ylamaydi. Menga farqi yo'q deydi, gapiraveraman deydi. Voy sen gapiraverasan. Ertaga buni orqasidan musulmonlarga zarar yetsa, kim javob beradi? Farqi yo'q, Allohning aytgani bo'ladi deydi. U Allohning aytgani bo'ladi, lekin Alloh taolo va la tulqu bi aydikum ila tahluka degan. O'zingni halokatga tashlamagin degan. Jamiyatlar ichida qonuniy jamiyat eng afzal jamiyat hisoblanadi. Qonunga amal qilsa, musulmonlar har qanday qonun bilan islom ummatining qonunlari asosida yengib chiqib keta oladi. Qonunga amal qilinmagan jamiyat, islomiy jamiyat bo'lsa ham musulmonlarga balo keltiradi. Nomi islomiy, amal qilyapti, shariatga amal qilmaydi. Misoli shu hizblar, anaqalar, IŞİD. İslami devlet kurdu, cemiyet, kanun, pasport, pul, hemen narsa çıkardı. Lekin nima bo'ldi? Urush asosida yashaydi. Urush bo'lmasa, parokandagi uchraydi. Va ularni kiritgan jamiyat, katta-katta kuchlar o'zlari yo'q qilishdi. Demak, bugun o'shunaqangi siyosiy bo'lgan holatlarda o'zi mas'ul bo'lmagan masalalarga sakrab ketish to'g'ri emas. Biz yaxshi tomonga qadam bosyapmiz o'zi. Asta-asta bo'ladi. Musulmonlarning saviyalari asta-asta bo'ladi. Natijaga mas'ul emasmiz. Biz amalga mas'ulmiz. Hina